Akalar, assalomu alaykum. Bu mashina nima deyapti? Nomerni qarangizlar, nomerni. Nomer podarka deyapti. Toyota Fielder 2014 gibrid. Gibrid. Salon olamiz. Elektropaket, avtomat korobka. Короче, chetga 2014 ekan. Mafiyalarning mashina ekanmi? 5 litr jetdi deyapti. Ekonomichni deyapti. 110 ta deyapti, savdo bo'ladi. Qora rang. Orqasi tonirovka, oldi ham tonirovka ekan. Oldi 30% bo'lsa kerak. Kamera ham gibrid ekan. Kimga ma'qul bo'lsa nomerini qo'yamiz. Akalar, Mercedes E-Class 350 ekan, 350. Hop, 2009-yil. Motor nima? Motor sevini. Narxi Yasar discount. Yasar D. 125 ming ekan. 5000 mega. Nima akalar? Oldi tarafidan 0200 nomer вообще четко ekan. Salonni bitta olamiz. Istiforlar ham to'lgan. Salon. Elektropaketu, avtomat korobka yo'q. Labay. Sedan 0012 Sakadiska. Balonlarim chetki. Favoritlik elmaning qo'ynidagi nimalarim jonadi. Tonirovkasi bor, короче, oldingi foiz kamera. Mexanika ostlari ham. Kejibek 47 taga savdo bo'lyapti. Kim ishona 47 desa. Akalar, Lexusni kim ko'ryapti mana? Lexus. Cho'tkimi? 0020 DB 20. Bitta obzor ko'taramiz. 290 ming so'm deyapti. Mashin qilib egasidan so'radik. Kalitini boshqa birov aytgan ekan. Lekin shunga qaramasdan REF 350 короче. Shu cho'tkalar 290 ming so'm deyapti. Yana savdo bo'ladi deyapti. Akalar, meni juda bir qiziqayotgan mashinam mana. Dokumentlar yangi ekan. Tonirovkalar srogi oz qolibdi. 95 ta deyapti. 2008-yil. Juda qiziqaman shu mashinaga. Ham jukka zo'r. Ham nimaga deydi-ku. Salonlari. Avtomat korobka, motor 2 ekan. Elektropaket. Balonlar yangi, четкий, короче, mashina. Taksi ishlashga вообще zo'r deb o'ylayman. Боевой mashina ekan. Yukka ham bola bittirgan. Akalar, mana Porter bozorga keldik. Bir chetdan Porterlarning narxini sizlarga ko'rsatamiz. Hammasi chetga bo'ladi. Dushanbe Lenskiy bozordagi mashina bozorda. Akalar, mana Kia 155 ta deyapti, muomalasi bor deyapti. Telefon nomeri mana. Fason bayroqchalar ilingan. Parchami Tojikiston mana. Droni salon, mexanika, tonirovka ichidagi cho'tkamiz, elektropaket, yangi balonlar. 6 ta balon yangi ekan. Konditsioner kor qilmaydi. Pechka, mechka hamma chidora. Короче, nava nishtiyaga, короче, hamma sada mekaku. Balon kalon buda ya, bari ham kalon ishda. 5 tonnalik ekan. Zapaska baloni bor. Katta bo'lib turibdi. Cho'tka emas. Kia Porter. Akalar, mana Porter Hyundai 120 125 dan bo'ladi deyapti mana. Bor shudagi ish chansimi? Bor shudagi ish. Bor shudagi ish 185. 185 deydi. Bor tayyor mana. Vagon, короче. Mexanika, elektropaket, balonlar, nav. Mana telefon. Mana, короче. 120 125 deyapti. Telefon nomeri hammasi bitta ekan, menimcha adashmasam. Hammasi 120 125 deyapti. Ha, yo'q, digar fikr. Kadam hammasi parcha. Ha, qaysi? Ana bayrog'i borlar hammasi bir odamniki ekan. Bizni kanaldan kelsa skidka qilib beradi. Arzon narxda. Hammasi yaxshi mega. So'zay hammasi sada, короче. Akalar, mana 135 deyapti. Ikki eshikli. 1,5 tongacha ko'tarar ekan juk. Salonni bitta ko'rsatamiz akalar. Keldi. Salon. Elektropaket, mexanika. Porter 2. Ular 120 dan ekan, 25 dedimi? 125 ekan bu. 3,5 tonnagacha ko'tarar ekan bular. Ikki eshikli bular. Salon. Savdo qilsa ham muomalasi bor-u. Biz endi optim krupnoy narxini aytyapmiz. Akalar, Porter. Bu yerda bular Kia Porter, Hyundai Porter. Hozir Kia Porterlarni ko'rsatamiz. Kia'si ham bor, Hyundai ham bor. Hammasi bir xil. Mana Kia Porterlar akalar. Bironing birintasini hozir Kia chansimi? اوکی 150 هزار هست 100 مال اون 500 148 هزاری 650 155 یعنی 2016 این آوردگی 158 هزار 158 ta deyapti. Kia'lar sal qimmatroq ekan. 155 150 har xil ekan. Akalar, portallarning telefon nomeri mana shu nomerga telefon qilasizlar. Hammasi bir odam nomeri ekan. Akalar, Hyundai Forte avtomat deyapti. Forte 2 korobchi. Avtomat. Tonirovka qilingan, qora ekan rangi. Elektropaket. Xo'p. Yangi 125 ta deyapti. 150 narxi. 120 ichi. Ha, 125 ta. Rangi zo'r ekan, lekin bunda ikkilar ham chiqib tortdim. Tonirovka. Bular mexanika mana akalar. Telefon nomer ikki odam bo'lsa kerak, hozir ko'rsatamiz ortdan. Vagon mana yillari, telefon nomerlari. Bunisini kelsa mana. Telefoni bo'layapti.